Avvalambor, assalomu alaykum. Men Bahrom Tog'ayev. Bugungi vlogimda ajoyib bir ma'lumot berishni qaror qildim. Qanaqa ma'lumot deysizmi? Siz ko'rgan o'sha mashhur film, o'sha Qashqirlar makoni, ya'ni Kurtlar vodiysi. O'sha filmdagi bosh qahramonlar haqida. Bosh qahramonlar aslida hayotdan olingan insonlarni yaratgan. Ya'ni o'sha insonlarni obrazga jonlantirgan. U insonlar kim degan savol tug'ilgandir tabiiy. Bu vlogimda o'sha insonlar haqida qisqacha ma'lumot beraman. Albatta, bu vlogni ko'rgandan keyin klass bosishni. Obuna bo'lmaganmisiz? Obuna bo'lmagan bo'lsangiz, eng avvalo obuna bo'lishni. So'ngra klass bosishni unutmang. Eng yaxshi vloglar faqat bizda. Bahrom Tog'ayev kanalidan uzoqlashmang. Umr o'lchovi yolg'iz Allohga, mazmuni esa ko'p jihatdan insonning o'ziga bog'liq. Shunday ekan, kanal tanlashda adashmang. Bahrom Tog'ayev sizga eng yaxshilarini va'da beradi. Bizdan uzoqlashmang. Polat Alemdar. Agar eslagan bo'lsangiz, ilk bo'limlarda Polat Alemdarni Ali Jandan jonlantirgan edi. Bir avtohalokatda vafot etgani aytildi. Ammo hech kim Ali Jandanning jasadini ko'rmadi. Polat Alemdarni jonlantirgan ikkinchi aktyor, ya'ni biz tanigan Nejati Shashmas. Abdulla Chatli. Abdulla Chatli Sururlik viloyatida avtohalokatda vafot etgani aytildi. Ammo Abdulla Chatlining jasadi topilmadi. Polat Alemdar Abdulla Chatli hayotidan yaratilgan obrazdir. Sulaymon Chakir. Lazziyaning kiyovi, Qaradenizlik mafiya dadasi. Al-Addin Chakiji. Dundar Qilichining kiyovi, Qaradenizlik mafiya dadasi. Memati. Chakirning o'ng qo'li. Muradi. Al-Addin Chakijining o'ng qo'li. Abdulhay. Davlatning maxsus yetishtirgan razvedkachilaridan Drej Ali. Davlatning maxsus yetishtirgan razvedkachilaridan Qara Yashil. Ikkalasi ham sharqda vatan uchun o'z hissasini qo'shgan eski razvedkachilaridan. Ismlardan ham bilish mumkin. Qora yashilni jonlantirgan Elif Eylul. Shayda Yildirim. Advokat. Nesrin Chakir. Laziyaning qizi Sulaymon Chakirning rafiqasi. O'g'ur Qilich. Dundar Qilichning qizi Aladdin Chakirjining rafiqasi. Meta Ag'ir, Mehmet Ag'ir. Ismlardagi o'xshashlikda juda yaqin. Chuqur davlat hamkorligidagi yuqori lavozimli amaldor. Mehmet Aymur, Meta Aymur, ikkalasi ham Amerikadan Turkiyaga kelgan. Markaziy razvedka boshqarmasi xodimlar bilan aloqasi juda yaxshi bo'lgan. Yuqori lavozimli davlat amaldori. Xalil Ibrahim Kapar, Xalil Ibrahim Xavar. Ham ismlaridan, ham yuz ifodalaridan, hamda qamoqxonadan qochirilish taqdiri ham bir xil. Aaron Feller, AQSh davlat amaldori. Graham Fuller, Amerika Rand tadqiqot markazida doimiy siyosiy maslahatchi, AQSh Markaziy aloqalar agentligi, eski milliy aloqa kengashining hamraisi, AQSh davlat amaldori. Aslan Bey, sobiq razvedka xizmatining eski tergovchisi, svetoforda qurolli hujumda olamdan ko'z yumdi. Hiram Abbas, har ikisining de mansabi bir, vafot etishi ham bir xil va yana yuz ifodasi ham juda o'xshash. Avji mudir Xanife Avji. Ismlarning avji bo'lishi bilan birga ikkalasining da politsiya boshlig'i lavozimdaligi o'xshatish uchun yetarli asos. Iskandar Buyuk, Veli Kuchuk. Ismlardagi Buyuk Kuchuk antonimligi va qolaversa generallikdan nafaqaga chiqqanligi o'xshatishlikka asosiy sababdir. Aydin Dog'an, Davud Tatar o'g'li. Ikkalasi ham o'lkaning eng kuchli media boshliqlari.
Behich Turkjan va Behchat Jan Turk ismlaridagi o'xshashlik juda aniq. Ikkalasining ham kelib chiqishi kurd bo'lib, mamlakatdagi eng yirik giyohvand moddalar savdogari. Kurd Bedo, Kurd Idris. Yuz qiyofasining o'xshashligi asosdir. Bey Afandi, Demiral. Ikkalasining ham dada laqabining bo'lishi yetarli sababdir. Lale Zara, Leyla Zana. Ismlarning o'xshashligi asoslardan biri va yana ikkisi da terroristik tashkilotni himoya qiluvchi siyosiy partiya rahbarlaridir. Laziya, Karadenizlik mafiya dadasi, Sulaymon Chakirning qaynotasi, Nesrin Chakirning dadasi, Dundar Qilich, Karadenizlik mafiya dadasi, Alatin Chakijining qaynotasi, Ug'ur Qilichning dadasi. Dog'ubey Fuad Dog'u, eng oliy turk razvedkachilar menejeri. Ismlardagi o'xshashlik juda aniq. Jarrah Pashali qardeshlar, Qaragomruk, Chetesi Nuri va Ergin qardeshlar. Pala, Korkut Eran, ko'z o'ynaklari, mo'ylovlarining shakli va davlat odami bo'lishlari ularni o'xshatish uchun o'rinli sabab bo'la oladi. Palaska Zafer, Muzaffar Tekin. Ismlardagi o'xshashlik va ikkalasining ham harbiy kelib chiqishi o'xshatish uchun asosdir. Senjar Bey, eski razvedkachi, Shenkal Bey, eski razvedkachi va nafaqaga chiqqan afsonaviy maslahatchi. Shamir Yitzhak, Shamir, ikkalasi ham oliy toifali Isroil davlat amaldori. Shahin og'a, Ibrahim Shahin. Shahmaran, terror tashkiloti rahbari sifatida tanilgan Shahmaran bir ilon nomi. Murat Karayilan, terror tashkiloti rahbari sifatida tanilgan familiyasiga diqqat qiling. Tom Balije, Ali Fevzi Bir. Ikkalasi ham qimorxonalar qiroli.